Marhamat, navbatdagi mukofotimiz egasini e'lon qilsangiz. Ona zamin mukofoti mahur futbolchisi Mirjalol Qosimov. Mirjalol Qosimov. Jalol, marhamat. Kog'iz. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz san'at, sport muxlislari. Fursatdan foydalanib, Zamin studiyasining tashkilotchilariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Hamisha sog' bo'lib yurishsin. Sizlarni har doim xizmatingizda bo'lib yuraveraman. Sportchilar, san'atkorlar, rahmat kattakon, sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Mirjalol, shoshmang. Muxlislardan guldastalarni qabul qiling, marhamat. Kelinglar, marhamat. Afv etasiz. Ana endi mahur futbolchi sifatida mana shu koptok bilan bir o'yin ko'rsatsangiz, marhamat, qani. Fantani reklama qilamiz. Fantani, marhamat. Manga bir. Man bola chaqali bo'lgandan beri oyog'imni ko'tarib video bo'lib qolganman, rahmat. Rahmat. O'ynab, tomoshabinlarimizni birontasiga tef boring. Kim ushlabasa maqtanaveradi, Mirjalolni kim ushlaganman? Pol qo'yib berib ketib borasiz, marhamat. Urishkangizni berib. Mirjalolni tasdiqatlari bilan mana shu koptok hozir tepilib, kimga nasib qilgan bo'lsa, marhamat. Azgina o'ynatib turibdi, azgina, tepib. Ana. Gol! Mirjalol Qosimov, ona zamin mukofotining sovrindori. Sog' bo'ling. Navbatdagi istalik uchun mukofot meni nomimdan. Kim ushlasa, o'shanga. Uzr, ichida puli bor esimdan chiqib qoldi.